Koreyada o'zini osib o'ldirgan qiz yoxud uni urib o'ldirgan qiz Nozim haqida o'z shaxsiy fikrimni aytmoqchiman. Men uni kimdir o'ldirdimi yoki u o'zini o'ldirdimi buni bilmadim. Lekin men shaxsiy fikrimni keltirilgan dalillar, suratlar, videolardan kelib chiqib aytmoqchiman. Ya'ni banyaning ramkasida, eshikning ramkasida odam o'zini osolmaydi. Chunki u odamni og'irligini ko'tarishga mo'ljallanmagan. U yengil metalldan qilingan, shunchaki banyaning eshigini nima deydi, ko'tarish uchun va suvni bu tomonga o'tmasligi uchun mo'ljallangan aslida. Lekin u o'zini osyapti o'shda, lekin eshik umuman bukilmagan yoki u sinmagan. Hech qayerga hech narsa emas, og'ir bir inson chiqyapti. 50 kilodan oshiq bitta inson chiqyapti. Keyin mana bu yonidagi stol umuman mos tushmaydi. Chunki qaranglar, buni balandligi shuncha bo'lsa, banyani balandligi juda ham baland emas. Shunchaki sizdan necha santimetr baland xolos. Hech qanaqa odamni ko'tarmaydi. Ikkinchidan, u o'layotgan odam o'z jonini saqlab qolishi o'rniga kimgadir telefon qilishi bu nereal holat. Chunki siz o'lyapsiz, joningiz shirinligidan saqlanib qolishni xohlaysiz. Agar yerda yotgan bo'lsangiz bilmadim, lekin tepada osilib yotgan bo'lsangiz, naborot qo'lingizni telefon o'shagandan ko'ra qo'lingiz tepaga qilib o'shash yaxshiroq bo'ladi. Tushunasizmi? Oyoq bilan u tepaga chiqa oladi. Va agar u osilib turgan bo'lsa, nimaga banyani ramkalari umuman egilmagan yoki sinmagan? Chunki osilsa u ko'tara olmaydi odamni. Nereal narsa. Men Koreyada yashagan inson sifatida nimaga milsalar aralashmayapti bu temaga? Nimaga bu oddiy xalqqa qolib ketyapti? Kinolarda ko'ramiz, misol uchun o'zim o'sha sharoitni bilib gapiryapman. Nima uchun milsa umuman aralashmayapti? Tushunib bo'lmayapti. Nima bo'lishidan qat'iy nazar men haqiqatni bilishni xohlayman. Chunki bitta Guldek qizi umri tugadi. O'shuning uchun haqiqatni bilishni xohlayman. Buni aytganman, yo'qoraylik shuncha to'palem bo'lmaydi dedim. Aytganimni qilmadilaring. Endi orqaga umuman yo'l yo'q. Siz ayol kishi bilan tenglashgan, siz ahmoqsiz. Men Koreyada hammasiga ekson yig'aman, hammasi meldan edi deb o'zingiz ko'ksingiz uryapsiz. Bloger va uning sheriklari ish bu darajagacha borishini tasavvur ham qilmagan edi. Biz nima qilamiz? Men militsiyamanmi yo ekspertizmanmi yo bir narsamanmi? Nima menga tuhmat qilasan? Ba'zi bir gaplarga ko'ra qizni yaqib yuborish kerak edi. Keyin bu masala o'sha yerda o'zida yopti bo'lar edi degan fikrlarni ham bildirishmoqda. Yo'q, eshiting, bu dalil, eshiting. Mana ishga chaqirmadim deganiga bu dalil lichna menga taklif qilgan ishdi, lichna menga. O'zlaridan Koreyani prezidentini yasab olgan ushbu fuqarolar kim? Uni fohisha, buni jalab deyishadi, ammo o'zi qilayotgan ishi nimadan iborat? Yonidagi sherigi, ya'ni Sirojiddin, sen biz bilan aloqaga chiqishing kerak ekan. Sen bizga o'sha barcha zapislarni birinchi bo'lib sen o'zing tashib bergansan. Bloger ham o'zini obunachilariga ishonib, u yerda o'zidan juda katta bir dem bildi, oqsoqolni yasab olgan edi va qizni onasini ham, qizni o'zini ham juda qattiq haqoratlar qilgan edi. Oldidagi opajonga ham murojaatda fohish edi, yaxshi ona basakansiz, falon edi, piston edi deyapsiz-ku, siz o'zingiz nomahramni oldida kechqurunda voy deb yig'lab o'tirishingiz to'g'ri narsami? Bora Xudoyim har bitta insonni yuzini ochib qo'ymoqda. Assalomu alaykum hammaga. Bu challenjga men ham qo'shilaman va sizlarni ham da'vat qilib qolaman. Ha, bu orada qo'rqib paxta qo'yayotgan Koreyadagi hamyurtlarimiz, siz qo'rqmang. Adolat hamisha yutib chiqadi va buni o'rniga boshqasi keladi. Siz hijolat olmang. Kimlarnidir o'liklari O'zbekistonga yetib kelgan bo'lsa, bu inson sababchi bo'lgan xolos va bunga yarasha Alloh taolo o'z javob beradi, daromad olgan. Chunki u jasadlar sizlarni o'sha yerda ishlab yurgan aholini puliga kelgan. O'sha shaxsni emas. Bitta menda olib qo'yibdilar, ko'p narsani rosa olib qo'yibdilar. Aziz yurtdoshlar, albatta bular O'zbekistonda bo'lganida edi, podvalga 2 marta tushganda o'zi hamma narsani ochiq oydin aytib bergan bo'lardi. Nimaga bloger meni tuhmat qilishyapti, menga bo'layapti bosim deyapti? Sababi bu gumonlanuvchini qo'ltiq ostiga olib olgan. Gumonlanuvchini polni sostavi bilan himoya qilmoqda. Gumondor sifatida qarashlarim, lekin qotil sifatida qaraman. Albatta bunga nisbatan qonuniy chora ham mavjud O'zbekistonda. Aziz yurtdoshlar, hozir batafsil videolarni tomosha qilasiz. Agar qo'rqmasangiz, paxta qo'ymasangiz, kommentariy siz uchun ochib, bir inson o'ldi. Bu yerda o'g'rilik yoki aytaylik tovlamachilik emas, bir inson vafot etdi va u vahshiylarcha o'ldi. O'shaning uchun odilona, oqilona fikringizni kommentariyada va oxirat obod bo'lsin deya bir dona like, 2 og'iz ta'ziyani ham yozing, savob bo'ladi.